Çünkü etrafta şunaka insanlar, iflaslar. Ben doğru aytaman. O şapaytta bunu etrafında, İslam Abdülhamid etrafında şunaka iflaslar yığıla başladı ki onlar özü bitti mafya bakardılar. Çekara açık. Hiç kim yendi karavulla mıydı? Rasyonel askerleri yok. Çekaranı kim koruyor? Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kilogramga semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kilogramga ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Burun suhbatlar turkumining bu galgi mehmoni Buxoroning Qorako'lida tug'ilib, oddiy muhandis mexaniklikdan yirik davlat arbobi darajasiga o'z mehnati bilan ko'tarilgan odam hisoblanadi. Sajiyasi, fil atvori, dangal va chort kesar gap so'zi bilan salaflardan ajralib turadi. Aynan kasbkori uni sobiq shurolar rahbariyatidagi Xrushchovdan tortib Gorbachovgacha, o'zimizdan esa Sharof Rashidovdan tortib Islom Karimovgacha ro'para qilgan. Ammo o'zligini yo'qotgani yo'q. Demak, bugungi suhbatdoshimiz O'zbekistonning sobiq davlat kotibi Rahim Rajabovich Rajabov. Rahim Rajabovich. Davay. Siz O'zbekiston tarixida, mustaqillik tarixida birinchi va oxirgi davlat kotibisiz. Men nazarimda yagona lavozimda ishlagan. O'zi davlat kotibi lavozimi nima uchun joriy qilingandi va nimaga yopildi? Men Amerikani masalan oladigan bo'lsam, davlat kotibi tashqi siyosat bo'yicha bevosita mas'ul. Bizda nima uchun ochilgan? Chunki men o'sha paytlar tarixiga nazar tashlasak, tashqishlar vaziri ham ishlagan. Nega bu lavozim ochilgandi? Mustaqil bo'ldik, xo'p. Bu hech kutilmagan hamma uchun voqea bo'ldi. Buni endi hammamiz bilamiz. O'sha Belovetskiyda ustotlar yig'ilishib, mana shu bo'ldi endi. Bo'lgan ish bo'ldi. Davlat kichkina bo'lsa ham, davlatda endi ro'zg'or kattami, kichkinami davlat. Unda tashvishlari bor. Shuni hal qilishda endi bitta prezidenti o'sha paytda bu ish qo'lidan kelmas edi. Ham ikkinchidan sen prezident bo'lasan deb hech bitta bizni kadrimiz tayyorlanmagan edi. Atrofiga endi komandani deganimizda yig'ib olganda biz ham endi shu komandaga tushib qoldik. Biz keyin kelishdik. Man siz bu yog'ini oborasiz, man bu tomonni. Endi manga hammasi qoldi. U kishini endi tashqi katta davlatlar bilan aloqa, u bu boshqalari. Lekin ichki ishlarni ham kimdir qilish kerak-ku. Xalq och. Ana u problema edi. Chegara ochiq. Hech kim endi qarovullamaydi. Rossiyani askarlari yo'q. Chegarani kim qo'riqlaydi? Qanaqa qiladi deylik. Pulimiz yo'q. Eng qiyini o'zimizni pulimiz yo'q. Biz mustaqil bo'lgandan keyin ham 2 yil Rossiyani puli bilan ishladik. Rubl bilan. Birinchi 4-5 yilligimiz yomon bo'lmadi. Qiyinchilik katta endi. Keyinchalik endi rahmatli Islom Abdulhamid ham yoshi katta bo'ldi. Birinchi saylov bo'ldi. Shunda biz kelishdikki, men aytdimki, endi do'stim, bu vazifani ham qisqartiraylik. Men tag'in o'zimni vazifamga o'tib bir tomonini tortdim. U kishi rozi bo'lib, men tag'in davlat sekretarligidan o'zimni ishimga, ya'ni vazirlar mahkamasini muavini bo'lib keldim. Keyingi paytda prezidentni atrofida noma'qul davlatga
chin vijdonidan xizmat qilsam, haligi qilsam deydigan odamlar kamayib keta boshladi-da. Shu odamlarni hammasini biz sekin-sekin darsi shuncha yil ishlabsan. Senga rahmat. Endi agar mayli sog'liging bo'lmasa degan bitta gapim bo'lmagan. Chunki atrofda shunaqa insonlar, ifloslar, men to'g'ri aytaman. O'sha paytda buni atrofida Islom Abdug'aniyevich atrofida shunaqa ifloslar yig'ila boshladiki, ular o'zi bitta mafiya bo'lib qoldilar. Bo'lmasa prezidenti yomon deydigan odam men bo'lishim kerak. Nima uchun? Men 30 yildan beri ishlamayman. O'sha paytda ketdim, sen bilan ishlamayman deb. Hali ham ishlamayman. Hech kim bilan ham ishlamayman. Hech kimni odami ham emas, kompaniyam ham yo'q. Mana mustaqil bo'ldik. Mustaqillikdan keyin qancha tilla chiqishi-yu, qancha yoqilg'i, energetika o'sha qanchalik neft gaz chiqishini hisobini oldinglarmi keyin? Bor, keyin 1-2 yil, 1.5 yil o'tdi-da. Keyin men Zarafshonga borsam 10 oyda 10-15 tonna oltin kam berishgan ekan. Oldinga nimaga qaraganda. Ular hali otdan tushsa ham uzangidan tushmaganda o'tbetda bo'ysunmaydigan ham holatlar bor edi-da. Hammasi sabotajniklar uchun. U yoqqa qulog'i qaraydi. Shularni borib razbor qilib nima uchun kam bo'ldi. Keyin ular keta boshladi. Majlisni Zarafshonda o'tkazayapman. Aytdim, mana qaralading endi. Endi oltin biznikimi? Ha, bizniki. Endi u bizni xazinaga tushib, undan keyin tarqalish kerakmi? Ha. Bo'lmasa endi shuni to'g'rilaylik hisob-kitobini. Nima noto'g'ri aytyapsiz? Yo'q. Endi sizlar aytishingiz mumkin. Biz ketsak bu o'zbeklar qanaqa ishlatadi bu zavodlarni, bu konlarni deb. Hamma joyda aytadi. Oltin chirimaydi. Yer tekida turaveradi. Uni hech kim o'g'irlay olmaydi. Shuning uchun bir kun sizlar ketgandan keyin agar ola olmasak, o'zimizni kadrlarimiz yetishib oladigan bo'lganda o'shanda olamiz. Bo'lmasa turaversin. Lekin ketmasdan birga ishlaylik. Hisob-kitobini aytyapman, keyin qo'lga oldinglarmi? Hammasi qo'lga olindi. Qancha chiqardi? Joyiga tushdi. Qancha oltin chiqardi? Nu boshlanishlarida bir 50-60 so'm edi. Yilgami? Ha. Endi hozir ko'p, 2-3 marta ko'payib ketdi. Uchot, hammasi joyida. Joyida mana u paytda bitta zavod bor edi, GMZ1. Hozir 3-ta zavod. Bu qiyinchiliklarni aytib berish uchun 3 kun vaqt kerak, bitta o'shalarda bo'layotgan gaplarni. Nima uchun 10 tonna bermagan? Qanaqa sabotajlar bo'lgan? O'zbekistonning mustaqilligining ilk yillarida Jahon bankiga kafolat sifatida allaqancha oltin qo'yilgan bo'lardi. Bu qanaqa bo'lgan? Qancha oltin qo'yilgan? Qayoqqa qo'yilgan bu? Shuni tepasida bo'lgansiz-da o'sha paytda. Bir xil ishlar bor. 20 yildan keyin gapirish mumkin. Bir xil ishlar bor, 25 yildan keyin gapirish mumkin. Agar uni vaqtli gapiradigan bo'lsangiz, siz qonun oldida javob berasiz. Shuning uchun bir xil narsalarni bilamiz. Lekin hali ularni nima qilishni vaqti kelgan yo'q. Lekin bizni Angliyada ham, Shvetsariyada ham, Amerikada ham bankalarida oltinlarimiz bor edi. Hali ham bor. Boya gaplashib, o'zaro gaplashganimizda sizda aviatsiya sanoati bor edi bizda. Transportsozlik taraqqiy qilgan dediz. Bugun ahvoli sizni qoniqtiradimi mana hozir qarab turibsizda? Yo'q. Bizdagi zavodlar SSRni xohlagan bitta zavodingizdan oldim dedi. Показательный edi. Chunki bu yerda ishlaydiganlarning ko'pchiligi ham o'zbeklar edi. O'zbekni yaxshi tomonlari ko'p.
o insoblik yaxshi ishlaydi, bilmasa o'rganadi, o'g'irlik qilmaydi, keyin kecha kunduz ishlaydi. To'g'rimi? Islom Abdug'aniyevich bitta manga ixtizo qilib. Sanoatni ham, og'ir sanoatni ham yo'qotib yuborgani yaxshi ish bo'lmadi. Yaxshi ish bo'lmadi. Даже Соминда машиносозлик санаты бөлімі бар еді. Отдел машиносозлик, тяжелый промышленность. Хамма ичі да, аммасы. Шу отделем йоқатывали. Заводланем хаммасыны йоқатывалып, муттахамланы қолыге беріп, сіз любой заводды олыңды, бір ишоншілік тұртта прокурор, мракурор болса, қарып, bu zavodu kim sotib olibdi? Qonunda yozilgan sotib olganda ham shu profilda davom qildirish kerak ishni. Nima qilmadi? Qanchaga sotib oldi? Algoritm zavodi 10 yil qoldi, 10 yil sotishni maqoldi. Algoritm zavodi hozirgi valyutada olsak 20-30 milliardga to'g'ri keladi. Zavod AQSh dollariga. Ha? Dollariga. Dollariga. Qurilishimi? Yo'q, bu tanlarimiz. Polni. Jilyo, pianellar, zavod, texnika, texnologiya. Odagi texnologiyalarni tushuntirib bo'lmaydi, tushundingizmi? Tak. Buni kim sotib oldi shuncha narsani? Qaysi pulga sotib oldi? Va uni ichidagi Aşkal taşkalarının nima kıldı? Kim bunu kıldı? Nima uçun münge prezident karamadı? Nima uçun münge soğumun karamadı? Ağır sanatı yok memleket, o memleketi maz. Ağır sanat ama akıt eşelonunun paravozu başında bu iş gerek. Çünkü nima nesanı kalasıyız, bu da çıkadı gelirdi. Nima kılamam ben Hıtay'dan olup, Türkiye'den olup. Samolyotni dunyoda hech kim chiqaza olmasa-da, faqat Amerika chiqarsa. Aman Amerikaga nima bo'lib qolmagay? Butun Xitoy, Hindiston, Pokiston, Germaniya, Germaniyada hammasida mani samolyotim bo'lsa deylik. Bizning samolyotimiz. A nimaga? Nima bo'ldi? Samolyotni olyam, Rusiya chiqaryapti, sotayapti. Biz borini ham yo'qdik. Hammasini yo'qdik aytaman-ku. Bitta zavod qolgan yo'q. Televizyoniz buzilsa, ana o'qimaganlar ko'radi-da, bunaqa blok ishdan chiqibdi deydi. Zavodiga borsangiz, biz buni Yuzni Koreyadan olib kelgandik deydi. Yuzni Koreyaga yozsangiz, buni biz Yapondan olgandik deydi. Tamom, nima qilish kerak? Endi 3 million so'mlik televizorni tashlab olasizlar. Endi yangisini olasiz, Hoji bova. Boshqa iloj yo'q deydi. Tushundingizmi? Nimaga bunaqa bo'ldi o'zi? Sababini beydi buni ildizlari. Shu sanoat bizga kerak emas deb hisobladingmi o'shanda? Bu hammasi kerakligini ham bilardi, rahmatli do'stim. Ana u dang'illama uchastkalar. Tog'dagi dam oladigan joylar. Milliard, milliard dollarlar, pullar. Binolar ko'rinib turibdi. Ana o milliardlarni ham bir qismini eshitamiz. U bankada ekan, bu bankada ekan deb, va hokazo. A o'shalar qayerdan paydo bo'ldi? Katta xolasinikidan paydo bo'ldi. Ana shular, ana shu hammamiz xalqni gadoy qilib Ana o'shalar shundoq bo'ldi. Ana o'sha odamlar siyosatni olib bordi. Tushundingizmi? Ana endi bo'g'ani bo'ldi, lekin mamlakatimiz boy ekan, ko'p narsa bor ekan. Kelgusini, bolalarni o'ylash kerak. Mana men shuncha yil ishlab, siz menga bitta ayting qani, Rahim aka Sizda bitta korxonani aksiyasi bormi, aksiya? U bitta boyvachani muttahammi joyi.
Onu satıb olganda o'sha pulini chiqazdi satıb olganda. Shunincha navigatsiyani zavodiz ishlaydimi? Yo'qmi? Tosh telmash ishlaydimi? Traktor bormi yo'qmi? Bular kerakmas hech kimga. Abdurajabov, mana mashinasozlik sanoati yo'qoldi, deyapsiz? Yo'qoldi. Lekin bizda avtomobil ishlab chiqarila boshlandi-ku. Uka. Bizda hozir hamma narsa ishlab chiqarilyapti. Lekin 7-ga to'xtaydi u. Ana shu projektor hozir o'chib qolsa, buni lampochkasini chiqazadigan O'zbekistonda nima yo'q. Endi u nima aytadiki, buni bu yaponskimi yoz, nima debdi, anavi yozib qo'yibdi. Endi buni lampochkasini unaqa chiqazish hech kimga kerak emas. Importni zamishayishi degan bir dokument bor. Demak, shu mashina chiqyaptimi avtomobil? O'sha bizga avtomobilni qurib bergan koreys. Boring 100% hamma nimasini o'zimiz chiqasing desa, uni qilish qiyindir. U ham bo'ladi vaqti kelganda. Lekin hozir hech bo'lmasa 60%ini biz o'zimizdan chiqazaylik. Man zampret savman edim. Prezident Koreyaga bordilar. Koreyadan menga telefon qilyaptilar. Asakada mana shu hozirgi avtomobil zavodimizni o'rnida traktorlarga pritsep chiqazadigan zavod qurgandik. Bordilar-da telefon qilyaptilar. Yaxshi edibsizmi? Yaxshi, yaxshi. Ha, nima bo'ldi? Man seni telefon sani Asakadagi pritsep zavodingi Karislaga sotdim. Ma, nega zavodni sotdingiz? Xo'p, zavod ishlab turgan bo'lsa, pritsep chiqazamiz o'zimiz. Pritsepni chiqazish avtomobilni chiqazishdan qiyin. U yuk tashiydi u. Avtomobil 4 kishini tashiydi, u 1 tondan tashiydi. Uni to'rimizlari, g'ildiraklari, disklari deylik, baqvat bo'lishi kerak. Ammo aytdim, shu zavodni orqasida paxta, jo'xoriga kelgan dala. 45 gektar yer kerak. Shu zavodni devorini u yog'idagi daladan Koreyaga beraylik 45 gektar. Qursin o'sha zavodni. Man va'da qildim. Endi siz va'da qilgandan keyin nima deymiz? O'zingiz bilasiz, lekin man noroziman. Ana endi Koreyaslar keldi. Biz delegatsiya borib, o'zimiz ham borib ko'p keldik. Shuni keyin berdi obsuzdeniya qildik. Shu obsuzdeniyada so'minda man aytdimki, puli arzon bo'lsin. Soni 80-100 mingta bo'lsin bir yilda. To'y hammaga dasturli bo'lsin dedik. Narxi qancha bo'lishi kerak edi bu? 3-4 ming dollar. U paytda 3 ming dollar degani ikkita buqa sotsa dehqon semetri. Sotsa ana 900 ming dollardan bo'lsa, u paytda dollar ham 2 so'mmi, 3 so'm edi balo. Nimani hisobiga qimmatlashib ketdi keyin narxi deyman, mashinaning narxi. Chunki bitta odam ham u dokumentni ko'tarib bu yoqqa kelgan qani, Koreys. Ha. Bu gaplashinglar qani, mana договор. Shunda yozilgandi. Не дороже, чем 3-4 тысячи долларов. А енді озып, мұны бағасыны шынды көтердік ке, Нексияна шыпыл озып, 10 мін доллар бар ма, я көбірак ма? А барын 10 мін доллар болды. А немаға мұнаға болды? Неге хулиганлы қылайтысан? Біз мұнаға болады, болса, сан керекмазсан? Дейдіған адам йок. Нема үшін демейді? Чүнкі мұны өзінің интересі бар. Uni man bilmayman. Amerikaliklar oldida u zavodni keyin. Kim? Shu Asakadagi zavod. Yo'q. General Motors bo'ldida keyin, deb emasda endi. To'g'ri. Endi shu Amerika bilan ham birov ham o'zini nimasini manfaatini, xalqini manfaatini ko'zlab men filmni bilmayman qaysida tashkilot shuni qilish kerakmi?
а факат халқтан шилиб алып бюджетти толғазайлик. А бюджет ўлсин. Бюджет кимга керак? Ана шунинг учун ана шу муттаҳамлар ҳама нарсани сотишди. Факат пойдасини олиб. Ман дўстимдан хафалигим шуки, хафалигим ётган жой жаннатдан бўлсин. Мана шу нарсаларни кейин контрол қилмади. Бу мамлакатни талаш учун оч бўриларини мамлакатга ёпишиб ҳар хил йўллар билан бор нарсани бузиб, сотиб оғилар. Зор чинни заводимиз бор эди. Биз чинни заводимизнинг продуктсиясини ман Киссинджерга подарка қилганман, Америкага борганда. Саддам Хусайнга подарка қилганман. Кийик деган чайни сервис бўлади, тоза чиққан, солатиси. Улар кўриб оғзи очилиб қолган. Шу Абдурав Упака деган директор бўлади. Қанча одам ишларди мана Сағбонда. А шу заводни сотиб олишди кимдир. Кейин шуни сотиб олган одам билан вақтлар ўтиб оғайни бўлиб қолди. Кулда айтдим, "Ака, мен сотиб олганман" деди. А нимага сотиб олди? Заводни бузган чиққан металлдан ғиш пиштидан. Мен яна 5 та завод қилсам бўлади, шунча пул ишладим деди. А у берганлардан ҳам нима қилиб? Бу завод эскирди, бўлмайди, умайди. Энди яна чинни чиқазадиган завод қиламиз деб Toshkentda bilmadim, qatnadi, shu qilsaydami? Ayyuz. Abaro so'ramadim, to'xtaqana, nega bu chinni zavodini buzasan? Atrofi mahalla, mahallani odam ishlaydi. Tushuntingizmi? Bu tamojinnigimiz talasa. Transportnigimiz u nimani talasa. Bir narsani Xitoydan olib kelib, 1 so'mlik narsani 5 so'mga sotsa, o'zimiz chiqazaylik demasa, а unda qanaqa o'sish rivojlanishi bo'ladi? Шунинг учун бу специально қилинган бўлди. Лекин ман уже кетгандим. Мана энди ман ишдан кетганим, хўп 97-йилда бўлса, нечи йил бўпти. Ўзбекда битта гап борки, қоринимга эмас, қадримга йиғлайман, деди. Bitta inson menga Rahim aka bormisiz? Sog'misiz? Kasalmisiz? Nima yeysiz? Bolalaringiz nima ish qiladi? Deb so'ragani yo'q. Bir kun ham ishlaganim ham yo'q bitta joyda. Shogirdlarim keladi, zavodlar direktorlari, ministrlar Rahim aka Зерикмадизма, зериктим. Ман ана ўшандан хафаман. Икинчи. Ана шу ўйни ер қимирлагандан кейин айтдим сизга олганман. Манда. Давлатдан битта квартира ҳам олмаганман, шунча ишларни қилиб. Битта алгоритм заводи учун 80 минг кишилик уй қурганман. Санаторий баробатала. Манда завод ҳам йўқ. Фирмам ҳам йўқ. Доконим ҳам йўқ. Ҳали ҳам улпатлар айтади, шу пайтда битта бир кичкинароқ заводи ҳам сотиб олмаган экансиз. Дачам ҳам йўқ. Давлатдан квартира ҳам олганим йўқ. И давлатни дачасида ҳам фақат 1 йил турдим-да, у ердан ҳам кетдим. Дачада. Мен айтдим, бу дачангдагиларни ярмиси оғор, нимашилар, айғоқшилар. Ундан кейин бу дачанги ман ишдан кетгандан кейин ҳам бир кун шу ерда яшайманми ё ертага чемодонни кўтариб кетаман. Ҳанди давлатга чемодонни кўтариб. Ҳа бўлмаса, мана уйгинам бор, мана ўзим қурганман. Боқча ёнимда, мактаб ёнимда. Ана унга йиғлайман. Буни сабесида ҳам инсоф йўқ. Буни пенсионный фондида ҳам инсоф йўқ. Буни профсоюзида ҳам инсоф йўқ. Тушундингизми? Мани пенсиям битта оддий рядовой милиционерникидан кам бўлса. Бу нима деган гап? Менга шу пайтгача битта профсоюз пучокка бермаган шунча йилдан бери.
adam olardı. Olmazol tumanımızda Neçte hakim bugün bosa. Şu Olmazol tumanında Neçte bir vaxtlar davlatga xizmat qilgan odamlar bor ekan. Shuni bir spiskasini berdaring. Shularni hech bo'lmasa bir marta borib ahvolini bir men hokimimni tan, men Rahim Rajabovich, meni tumanimni hokimini 10 yildan beri 10ta bo'ldim o'zi ham har yil almashadi, tanimayman. Rajabovich, boya suhbat davomida og'riq savolim. Xo'p, suhbat davomida sal bir yozg'irganday bo'ldingiz, sal xafa bo'lgandek bo'ldingiz. Qornimga emas, qadrimga qilayman degandingiz. Hozir mana darvozadan kirishda mehnat faxriysi degan bir yozuvni ko'rdik. Mana ko'ksizni bezab turibdi. Demak, e'tibor qayta boshlabdi-da. Xursandmisiz? Yo, bu juda ulug' ish bo'ldi. Ulug' ish bo'ldi. Shu eslab ko'p ish bo'lyapti. Shavkat Miromonovich, bugun qarasang Buxoroda, yetti Qashqadaryoda, indin Surxondaryoda. Rashidovam, Usmon Yusupovam, Fayzulla Xo'jayevam, O'zbekistonni har bitta qishlog'ida, bitta tumanida, uni bog'chasida, balnitsasida bo'lmagan. Bo'lmagan. Borishgan, Islom Abdug'aniyevich rahmatlik. Ertang soat 10da uchib ketadi, qayoqqa ketdi, Samarqandga ketdi deymiz. Borib 10da plenum bo'ladi, yo hokimni bo'shatadi, yo bir deputatlar bilan suhbatlashadi, soat 5da yana Toshkentga qaytib keladi. Shavkat Miromonovichda, u dalama-dala, bu kishini yutug'i ham shunda. Haqiqiy ota boshliq mamlakatdagi shunaqa bo'lish kerak. Yaxshi bo'ladi. Nihoyat nasib bo'lsa, men aytaman, hali men ham ko'raman, hali tag'in 4-5 yil xudo umr bergan deyman. Qarang, bugun osmon qanaqa toza. Hamma joy gullar ekilgan. Qaysi joyga borsangiz, viloyatga, u yoqda qurilish ketyapti, yo'l qurilyapti, kanal qurilyapti, bog'cha qurilyapti, insonlarni o'y joylari bo'layapti. Mayli, hammasiga hali ulgura olmayapmiz. Hamma mamlakat qayoqqa borsa, bizni prezidentimiz xuddi aka-ukadek quchoqlashib, salomlashib, so'rashib, deylik, butun qadriyatlarimiz yana boshqatdan tashkil bo'layapti, to'g'rimi? Millat, hammamizni ham millatimiz miyamiz o'zgarayapti. Niyat faqat bitta. Prezidentimiz sog' bo'lsin. Yoshligidan bilaman deydi bu kishigamiz. Mamlakatimiz tinch bo'lsin. Niyatlarimizni hammasini amalga oshishida Allohim o'zi rahnamo bo'lib, qo'llab, quvvatlab bizni xalqimizni, hammamizni do'stga zor, dushmanga xor, nomardga muhtoj qilmaydigan, tani sog', rizqi mo'l qilsin. Hammaga shuni tilayman. Yaqindagina Muborak 83 yoshni, eskilar ta'bir bilan aytganda ming oyni qarshilagan Rahim Rajabovichni mushtariylarimiz nomidan ham qutlab xayrlashdik.